Yoshlar uchun tavsiya. Kelinglar konkretni to'g'rima to'g'ri gaplashamiz. Men Ilhom Begimqulov, biznesmen. Savol, biznes qilishingiz uchun sizga nima kerak? Birinchi o'rinda aytasiz, pul kerak deb aytasiz. İkinci o'rinda tanish bilish kerak deb aytasiz. To'g'rimi? Sho, uchinchi o'rinda pul bo'lsa nima qilaman desa, ishlab chiqarish bilan shug'ullanaman deb aytasiz. Okay, okay. Lekin men ozgina fikringizni o'zgartiraman. Kela, konkretni gaplashamiz. Pul berildi deylik, nima qilasizlar? Ishlab chiqarish bilan shug'ullanasizlar. To'g'rimi? Ishlab chiqarish bilan shug'ullanasizlar. Undan keyin sotilmay qolsa tovar nima qilamiz? Sotuv bilan shug'ullanamiz. Orqadan oldinga kelamiz, sotuv bilan shug'ullanamiz. Chunki sotilmayapti. Sotuv ham bo'lmaydi, chunki biz marketingni tushunmaymiz. Undan keyin biz marketing bilan shug'ullanamiz. Marketing bilan shug'ullanamiz. Qaraylar, orqadan bu yoqqa qarab kelyapmiz. Birinchi ishlab chiqaryapmiz. Bir, ikkinchisi sota olmaganimiz uchun marketing bilan shug'ullanyapmiz, orqadan kelyapmiz. Aslida nima qilish kerak? Aslida birinchi marketing bilan shug'ullanib, sotuv bilan shug'ullanib, undan keyin ishlab chiqarsak to'g'ri bo'ladi-ku. Qaraylar, xo'p, sotuv uchun o'zingizni tovaringiz bo'lmasa, Ahmaddan, Toshmatdan, Shermatdan tovar olib sotib qo'ya qo'ylik. Realni sotib olganimizdan keyin ishlab chiqaraylik. Men ozgina boshqacha bo'lyapti-ya? Qaraylar, ishlab chiqarish emas, birinchi o'rinda marketing, ikkinchi o'rinda sotuv, uchinchi o'rinda ishlab chiqarish bo'yapti. 99% bizneslar orqadan kelyapti, ishlab chiqarsam bo'ldi. Mahsuloting sifatli bo'lsa, o'z-o'zidan sotilib ketaveradi. Mana qaraylar, kela konkretni gaplashamiz. Nima uchun Coca-Cola ichyapmiz? Sifatli bo'lgani uchunmi? Nima uchun o'rik sharbatini ichmayapmiz? Ichinglar uyga bor o'rik sharbatini. Bilamizki, ota-onamiz bobolarimizgacha aytgan, o'rik sharbati yurak quvvati deb. Ichmayapmiz lekin. Coca-Cola ichyapmiz. Yangi yil kuni stol ustiga nima qo'ydilar? Coca-Cola'mı ya örük şerbatını mı? Ha cani zaman olsun. Demek birinci orunda marketing, ikinci orunda satu, üçüncü orunda işlep çıkarış. Demek kaytamız. Hop, biznes kılışımızda pul emez, belki marketing organışımız, satu organışımız, önlendeki işlep çıkarışımız gereği bu hatta. Kele hakikatli yapılaşalımız. Mayli sizi şahsi fikri zor. Komentarını toldırtlaşan, sen bir kere et yapsan, notoğru et yapsan, pul kere gidip. Okey, lekin nima o'zgaradi? 100 ta negativ kommentariy yozing, biznesmen bo'lib qolasizmi? Lutchi mana buni instrument to'g'ri qiling, marketing, sotuv, ishlab chiqarish. Biznesmen bo'ling. Siz 10 ta, 100 ta negativ yozganingiz bilan haqiqat o'zgarib qolmaydi-ku. Nima dedilaring? Jonlaring omon bo'lsin, sog' bo'ling. Kimki go'shtlik ma'lumot bo'pti Ilhom aka, zo'r bo'pti desalaring, bitta like, podpiska va do'stlaringga otib yuboringlar shu videoni. Qolganlar adashmasin. Sog' bo'linglar, yaxshi ko'raman sizlarni.